Onamiz aytadilar, kunlarning birida rashqim kelib, namuncha ko'p eslaysiz dedim. Qachon payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uydan chiqib ketsa, Xadija onamizni eslarida maqtab qolar edi. Xadija undoq edi, Xadija bundoq edi. Oysha onamiz aytadilar, kunlarning birida rashqim kelib, namuncha ko'p eslaysiz uni, axir Alloh undan yaxshirog'ini berdi-yu, der ekan. Ya'ni bir qari kampir edi-da, juvon edi. O'ziga kinoya qilib, o'ziga ishora qilib, yaxshirog'ini berdi-yu dedi. Shunda payg'ambarimiz Alloh menga undan yaxshirog'ini bermadi. Odamlar menga kofir bo'lganlarida u iymon keltirdi. Odamlar meni yolg'onchi qilganida u meni tasdiqladi. Odamlar meni mollaridan man qilganida moli dunyosi bilan menga ko'mak berdi. Alloh meni boshqa ayollarning emas, Xadichaning farzandlari bilan meni rizqlantirdi. Faqat Xadija onamizdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bolalari turgan.